albattaki bu bundan oldin mana shu septembr oyida puluk kasalligiga qarshi e vaksin junubi viloyatlarda boshlanishi e, kutilar edi lekin bu shu e, ayrimlarning aytishlaricha mahalliy oqsoqollar qarshiliki bois bu to'xtatilgandi keyin Uh, bu uh, jahon sog'liqni saqlash tashkiloti va Taliban mas'ullari orasida muzokaralar olib borildi va bu muzokaralar natijasida mana shu tolibonning mas'ullari bbcga shu hafta bu kampain boshlanib keyin 8 milliondan ortiq bola vaksin bo'lishiga umid bildirgandi lekin mana bugun yana Taliban rahbari buni to'xtatgan ko'proq uma'lumot qo'lga kiritish uchun bbcning kobuldagi xabarnigori babrak ehsos o'sha kobuldagi puli kasalligiga qarshi kurash markaziga borib doktorlardan so'ragan ularning fikrini eshitamiz markaz doktor abdul qudus eshitamizabulquduz Voychi markaz boshlig'i doktor abdulqudus baryolayning aytishicha u qandahorga borgan qovmn boshliqlari bilan uchrashib uyma kampaniya boshlash uchun mardin bilan suhbat qilishgan shuningdek ulamolar kengashi a'zolari bilan ham suhbat olib borgan ular uyma uy pulyuk boshlanishini istamasligini aytishgan <märk> mana amkasbimiz babrak esosning aytishicha ular ham tashvishda Sizning nazaringizga bu mana endi qanaqa muammolarni chiqarishi mumkin endi o'zingizga ma'lumki bu hozir uh, endi mana ka, uy-moyi kampaniya to'xtatilgan mintaqalarda agar bu masjidlarda amalga oshirilsa mana shu puliyaga qarshi uh, kampaniyalar ko'proq endi um, uylarda agar erkak bo'lmaganda ayollar uydan chiqa olmaganda bu bolalarni kim bu markazga olib kelsin degan tashvishlar paydo bo'lgan chunki agar bolalar markaziga olib kelinmasa keyin bu tabiiyki odam bolalar vaksin bo'lmaydi vaksin bo'lmaganda yanada puliga chalingan bolalar soni ortib boradi degan fikrlar bor va boshqa tomondan esa ba'zi shunday qarashlar ham borki go'yo bu ıı,

bu to'xtatilgan mana bunday fikrlarni ham yana kuchaytiradi degan tashvishlar bor albatta hibbatullo oxun ah, bu qarorni olimlar ah, bilan olgan degan va boshqa tomondan balki hamma ham bunga qarshi emasdir degan gapi so'zlar bor va ko'p kub, chunki ko'proq muammolar ham shu janubda shunday emasmi endi albatta endi bu uh, pul hamma ham qarshi emas chunki hamma qarshi bo'lganda bu davom etmaydi chunki mana o'zingizga ma'lumki uzoq paytlardan beri pul qarshi vaksin boshlangan hatto shu urush shuddatlatgan paytda ham bu kampoyin to'xtamagan shu viloyat markazlarida tuman markazlarida bu davom etgan